Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz dinlovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Baxtli ayolga maktub. So'zlarim avvalida meni gunohkor qilmasligingizni o'tinib so'rayman, opajon. Zero, men ham insonman. Umid ila dunyoga kelganman. Birovga tegishli jism qalbini zabt etishini o'zim istamaganman. Eringiz. Suyganimni birinchi bora ko'rganimda yo'q. Bu olamda shuncha payt sarosar baxt izlab ovora bo'lib yurganimni anglaganman. O'shanda erim meni pul topib kelasan deb uydan haydab solgan. Tun yarmidan oqqan bir paytda hali tilchalari chiqib ulgurmagan jajigina farzandimni bag'rimga bosib ko'chalarda sarson yurgandim. Qayerga borishni, kimdan yordam kutishni bilmayman. Qaynoq yoshlarim, yanoqlarim uzra lablarimga tomar. Shur talx tomchilar mening achchiq taqdirim oldida boldanda shirin tuyulardi. Shunda Alloh men baxt qaroning zulmat yo'llarini yoritguvchi bir nur yubordi. Oldimga sassiz kelib to'xtagan mashinadan cho'chib bir qadam ortga tisarildim. Qo'rquv va xavotirdan dag'-dag' titrab, go'yo bolamdan himoya najotini istagandek uni yanada qattiqroq quchib oldim. Kutilmaganda haydovchi mashinadan tushib yonimga keldi. Singlim, tinchlikmi? Bunaqangi bemahalda ko'chada nima qilib yuribsiz? O'zim shunday. Mujmal javobimdan so'ng ko'zlarimdan duvullab yosh oqdi. Yig'lamang, singlim. Adashib qolgan bo'lsangiz, ko'changizni nomini bilasizmi? Bolani ham qo'rqitib yuborasiz. Yig'lamang, qayerliksiz. Shu topda qarshimda men uzoq kutgan odam namoyon bo'lgandek edi. Yig'idan o'zimni to'xtata olmasdim. Qismatimning so'qmoqlarida bemaqsad izg'iganlarim. Yaralganimdan beri faqat va faqat istirob chekishga mahkum etilganimni aytib bo'zlashni istardim. Bilaman, bundan biror naf yo'q. Ammo ko'ngil o'ziga yaqin dardtosh istasa, izlasa, men nima qilay? Men uyga bora olmayman. Zo'r bazo'r yoshlarimni tiyib qarshimdagi insonga javob qildim. Nima uchun, tinchlikmi? Xo'jayinim haydab yubordilar. Bolamni bag'rimga mahkamroq bosib bor ovozim bilan ho'ngrab yubordim. Kuyinmang, singlim. Hayotda nimalar bo'lmaydi deysiz. Xo'jayiningiz achchiq ustida biror nima degan bo'lsa, hozir o'zi pushaymon bo'layotgandir. Yuring, sizni uyingizgacha olib borib qo'yay. Ko'p yig'layvermang. Qarang, bolani ham qo'rqitib yubordingiz. Ular o'g'limni qo'limdan olib mashinaga qarab yurdilar. Shunda bor kuchimni tilimga to'plab ularga dedim. Iltimos, meni u yerga olib bormang. To'xtang. Men o'sha holatimni tasvirlay olmayman. Yanoqlarimni yondirib oqayotgan qaynoq yoshlarim ko'nglim tubidagi ko'lmakka aylanayotgan edi. Ular menga xayr-xoh tikildilar. Singlim, bunaqa ko'chada yurish yaxshi emas. Hech bo'lmasa ota-onangiznikiga olib boray. O'zlari bilmagan holda dil yaralarim va armonlarim maddasiga o'q uzib qo'ydilar. Aka, men baxtiqaroning shu norasida go'dakdan boshqa hech kimi yo'q. Shuning uchun boshimga og'ir musibatlar yomg'iri yog'ilmoqda. Majolsiz, ixtiyorsiz mashinaga cho'kdim. Keyin iltijo bilan juftingizga tikilib, iltimos, meni biror yoqqa olib boring. Biror joyda dam olay. Juda toliqqanman, mazzam yo'q dedim. Undan keyin faqat boshimni o'rindiqdagi kichkina yostiqchaga qo'yganimni eslayman xolos. Ertasi kuni ko'zimni ochsam kasalxonadaman. Vujudim ancha tetik. Yonimdagi kravatda pishillab, beg'ubor bo'lib farzandim uxlayapti. Bosh tomonimdagi tombichkada meva-chevalar, tansiq yeguliklar turibdi.
ularga ko'zim tushgan zahoti bu kimning himmati ekanini sezdim. Yuragim bir hapqirib ketdi. Zum o'tmay xonaga hamshira va shifokor kelib, sog'lig'imni tekshirishdi. Qonim kamayib, ancha holsizlangan ekanman. Buning ustiga yuragim ham zaif ekan. Muolajalarni boshlab yuborishdi. Ular menga tavsiya qilayotgan dori-darmonlarni, bilagimga o'tkazayotgan osmonkorlarni ko'rib, yuragimni xavotir iskanjaga ola boshladi. Men bu dori-yu muolajalarga qanday pul topaman? Anchadan beri bir-birda nonga zor edim. To'yib-to'yib ovqatlandim. Umrimda ilk bora huzurlanib uxladim. Bir payt boshim ustida kimlarningdir pichirlashib gaplashayotganidan ko'zim ochildi. Doktorlar bilan kechagi yaxshi inson. Men o'shanda xo'jayningizga shunday nom qo'yib olgandim. Nimalarnidir kelishayotgan ekan. Doktor uyg'onganimni ko'rib, ana, o'zlari ham uyg'ondilar. Yaxshi dam oldingizmi? Biroz tuzukmisiz deya so'radi. Men 18 ga kirib, endi birinchi marta tuzukmisiz degan hol so'rashni eshitayotgandim. Ko'zlarimdan aylangan yoshni ko'rsatmaslik uchun devorga qarab sekingina javob berdim. Ancha yaxshiman. Xudoga shukr. Doktor bir ikkita tavsiyalarni berib chiqib ketdi. Yaxshi inson deraza oldidagi kursini karavatga yaqinlashtirib mendan hol ahvol so'ray boshladilar. O'sha tunda sizni go'dagingiz bilan qayga olib borishni bilmay to'g'ri kasalxonaga olib keldim. Ko'rinishingiz yaxshi emas. Ancha toliqqan edingiz. Doktorlarning aytishicha hech kim sizni yo'qlab kelmabdi. Meni kechiring. Aka-ukangiz ham Mahsungina kulimsirab, ularga termulib qoldim. Mayli. Aytkingiz kelmasa indamay qo'yavering. O'zingiz sog'ayib, tetiklashib ketsangiz bas. Faqat turmush o'rtog'ingizga xabar bersangiz bo'larmidi? Ko'ngliga har qanday xayol kelib yurmasin deyman-da. U hech narsani bo'lishini istamayman. Men endi u uyga qaytib bormayman. Ularga xabar bermang iltimos. Nega axir? Singlim hali yoshsiz. Odam degan bunaqa yengiltak bo'lmaydi. Arzimagan qiyinchiliklarni deb oilangizni buzmang. Nima bo'lganda ham o'rtada bola bor. Ro'zg'orda kelishmovchilik deganlari bo'lib turadi-da. Urush janjalsiz oila bormi? Menga qolsa, oilangizga tezroq xabar berish kerak. Yaxshi insonning astoydil kuyinishi yuragimni battaroq eritib yubordi. Shu topda 18 yillik armonu istiroblarimni boricha shu odamga aytib bergim. Dardlarimni to'kib solib, kimligimni oshkor etishni istab qoldim. Ammo boshimdan o'tgan og'ir kunlarni eslash men uchun oson kechmadi. Esimni mehribonlik uyi degan maskanda tanidim. U yerdagilarga kulgu begona edi. Uzukun deraza rafiga suyanib yoxud darvozaga mo'ltirab kimningdir kelishini poylab kun o'tkazardik. Kimlarningdir orzusi ushalib kutgani kelar. Bir zumda jonajon go'shamizda shodlik, quvonch oralab o'sha o'rtog'imizning shodligiga sherik bo'lardik. Lekin men aytayotgan bu voqealar kamdan-kam hollarda ro'y berardi. Men ota-onam kimligini bilmayman. Ismimni ham go'daklar uyida osongina qilib Ximora deb qo'yishgan ekan. Mehribonlik uyida yomon yashamaganman-u, biroq yaxshi kunlarim ham ko'p bo'lmagan. Ayniqsa 12-13 yoshdan boshlab u yerda tarbiyalanuvchi qizlar muntazam ginekolog tekshiruvda bo'ladi. Qiz bola uchun bundan og'ir bo'lmasa kerak. Ota-onasining bag'rida yurgan qizlarga birov ola qarash qilmaydi. Ammo mehribonlik uyining qizlari. Doktorlar va tarbiyachilar bizni ota-onasidan ortib qayoqqa borardi deb o'ylashardi chog'i. Har bir qadamimiz qat'iy nazorat ostida bo'lardi. Hatto biror bir yigit bilan do'stlashishimizga ham xavfsirab qarashardi. Bunday vaziyatda duch kelish, shubha gumonlar ichida yashash kishiga malol kelishi aniq.
Şu bois ham mening kelajagim borasidagi orzularim avvalo shu mehribonlik uydan ketish bilan bog'liq edi. Ostonada meni kutayotgan hayotni butunlay boshqacha tasavvur qilardim. Hayollarimda bir kun ota-onam meni izlab kelar. Ular o'zlari bilan olam-olam shirinliklar olib kelishar. Men dugonalarimga sovg'a salomlarni tarqatib, yaqinlarim bilan o'z uyimga ketardim. Ota-onam, bobo-buvi, xola-ammomlarimga yerkatoy bo'lib o'ynab yurardim. Bora-bora bu orzularim sarob ekanini, hech qachon ushalmaydigan armon ekanini anglab yetdim. Ayniqsa aqlimni tanib borgan sari ota-onamning istalmagan, ularga sharmandalik keltirgan farzand bo'lganim bois, qismatimdan mehribonlik uyida ulg'ayish bitilganini tushundim. So'ng orzularim o'rni yangilana bordi. Barcha boy qizlar kabi yetimxonadagi bolalar ota-onali bolalardan ko'ra tezroq ulg'ayishdi. Men ham qachondir meni sevadigan, tushunadigan, qismatimni malomat qilmaydigan bir yigitni uchratishini, u bilan baxt qasrini bunyod etib, shirindan shakar farzandlar ko'rishni, bolalarimning ko'nglini o'ksitmay, ularga yaxshi tarbiya berishni orzu qilardim. Lekin negadir hayot mening istaklarimga ters boqdi. Bilasizmi? Negadir mehribonlik uyining tarbiyalanuvchilariga odamlar ham boshqacha qarashadi. Xuddi biz azob chekishga, qiynalishga mahkum etilgandik. Meni farzandlikka olgan xonadonga ilk bora kelgan paytimdayoq ular meni kelin qilishni ko'nglim sezgan edi. Chunki ularning o'g'il qizlari bor. O'g'il uylantirib, qiz chiqarishgan. Nevarali odamlar edi. Kenja o'g'li kunitun bezorilikdan beri kelmas. Goh-gohida uyga kelganida ham ota-onasi bilan janjallashardi. Ularnikida kunda kunora bo'ladigan to's-to'polondan qo'ni-qo'shni bezor bo'lib ketgan. Xonadon boshliqlari hatto mahalla ko'yga ham aralasha olmasdi. Bir kuni 5-6 qarindoshni chaqirishib, kichkinagina ma'raka o'tkazishdi va men bilan o'sha bezorini bir uyga kirgizishdi. Tengdoshlarim kabi oq libosda, oppoq orzu umidlarda kelin bo'lmadim. Xuddi marhumning, o'lgan odamning uchiga o'xshagan bir marosimcha bo'lib o'tdi-yu, niyatlarim bo'g'ziga pichoq tortildi. Bu nikohdan topganim faqat xo'rlik, xorlik, haqorat va tahqir bo'ldi. Bu xonadonda go'yoki xizmatkor o'rnidaman. Kattasi ham turtkilaydi, kichigi ham. Erim giyohvand, o'g'ri, qamalib chiqqan. Qochib ketay desam boradigan joyim yo'q. Mehribonlik uyidan kelganimda qo'limda anchagina pul bor edi. Davlat bizning g'amxo'rimiz. Voyaga yetgan tarbiyalanuvchiga o'zini tiklab olib, o'qish yo ishga kirguniga qadar muhtoj bo'lmaslik uchun ma'lum miqdorda pul beriladi. Bu uydagilar pullarimni o'z ehtiyojlariga, o'g'illarning qarz havolasiga sarflab bo'lishdi. Ko'chaga chiqib ketganim bilan biror joydan boshpana topib, kun ko'rib ketishim mahol. Chidashga majbur edim. 17 yoshimda Alloh meni onalik saodati bilan siyladi. Hayotimning bitta chirog'i mana shu go'dagim. Shuning uchun ham sabr qilib, mashaqqatlarni yengishga harakat qilaman deb o'z-o'zimga so'z berdim. Lekin odam bolasining bardoshi tog'dan-da mustahkam, irodasi temirdan qattiq bo'lsa ham, kezi kelib haddan ortiq xo'rlik va azoblar oldida oddiy xas kabi mo'rt bo'lib qolishi begumon ekan. Yoxvan terim har kuni pul topib ber, pul topib kel deb meni kaltaklar, fug'onim falakka o'rlab dod solib yig'laganimda ota-onasi sekingina ichkari uyga kirib olishadi. Kecha siz yo'lda uchratganingizda ham nomard erim meni pul topib kelasan. Fohishalik qilsang ham pul topib kelasan. Axir sen deddom do'stgansan-ku,
onang ham buzuq bo'lgan. Seni ham bir o'ynashidan orttirib tog'ib tashlab ketgan. O'zing ham Diddomni bolalari bilan deb meni qattiq haqoratlab ko'chaga quvib soldi. Aka, men mehribonlik uyida tarbiyalanganman. Ammo haromdan hazar qilaman. Men o'zim tortgan jabru jafolarni farzandimga ravo ko'rmayman. Men nopok yo'llarga yurmayman. Toki bolam bir kuni malomatlardan boshi ham bo'lmasin. Ko'ngli o'ksimasin. Endi u xonadonga qadam bosmayman. Nima bo'lsa, peshonamdan barini ko'raveraman. Qayerga bormoqchisiz? Boshimdan o'tgan kunlarni jimgina tinglayotgan yaxshi inson juratsizgina savol berdilar. Hozircha bilmadim. Ammo biror bir internetgami, sanatoriyagami farrosh bo'lib ishga kirsam deyman. Ham bolam ikkimizni boqardim, ham boshpanam bo'lardi. Aslida buni avvalroq uydan qochib ketish fikri kallamga kelgan paytlarda o'ylagandim. Aka, meni kechiring. Sizga ham ortiqcha dardisar bo'ldim. Shuncha xarajatlarga qolib o'tiribsiz. Bunday kasalxonada davolashining o'zi bo'ladimi? Iloho, farzandlaringizni rohatini ko'ring. Ayolingiz bilan qo'sha qarib Peru badavlatlikda saodatmand bo'ling. To'tirik ekanman, haqingizga duo qilaman. Siz hech narsani o'ylamang. Bu dunyoda insonlar bir-birini qo'llab-quvvatlab, bir-biriga ko'makchi bo'lib yashamog'i kerak. Axir hammamiz bu sinov dunyosida musofirmiz. Ha deb, men yolg'izman, hech kimim yo'q deb o'kinavermang. Aslida bu olamda hammamiz yolg'izmiz. Onadan yakka tug'ildikmi? Yakka o'zimiz ketamiz. Qolaversa, yoningizda shunday o'g'lingiz bor. Ertangdan u ulg'ayib qanotingiz ostiga kiradi. Ko'rib turibsizki, bu istiroblaringiz ham ertakka aylanadi. Bir narsani aniq ishonch bilan aytishim kerakki, menga umrimda ilk bora yaxshi so'z aytilayotgan. Ko'ngil ko'taruvchi istak tilanayotgan edi. Ana shu iliqlik meni yaxshi insonga bog'lagandir ehtimol. Yana o'zi bilguvchi. Shavkat akaga yaxshi insonning ismlari shunday ekan. U kishiga nisbatan o'zim bilmagan holda ko'nglimda muhabbat uyg'ona boshladi. Bu arada men o'zimiz davolanib chiqqan kasalxonada farroshlik qila boshladim. Shavkat akaning yordamlari bilan ijaraga uyli bo'ldim. Ijarachi hech kimi yo'q, urus kampir bo'lib, bolam uning ovunchog'i edi. Menga alam qilgani shuki, uydan chiqib ketganimdan keyin haliga do'zaxdan meni birov yo'qlab kelmadi. Kelin sifatida qadr-qimmatim yo'qligini-ku bilardim. Hatto uylarda 3 yil xizmatkorlik qilganimni ham andisha qilishmadi. Men sizniki bo'lgan farzandlaringiz otasi, oilangiz begini tortib olish niyatida emasman. Men yolg'iz emasman. Xudoyim shuncha chekkan istiroblarimga yarasha meni 4 muchasi sog', chiroyli farzand bilan mukofotladi. O'ziga benihoya shukr. Bundan boshqasiga da'voyim ham yo'q. Alloh o'zimga ato etmagan baxt va saodatni shu go'dagimga buyurgan bo'lsin. Men eringizni sevaman. Jonimdan ham ortiq ko'raman. Hayotda menga yaxshi munosabatda bo'lgan, yashashni, hayotga nisbatan umid bilan qarashni, odamlarga ishonishni o'rgatgan. Eng muhimi, oramizda yaxshi insonlar borligini. Ular kishilarga ta'masiz yaxshiliklar qiluvchi Allohning suyukli bandalari ekanligini isbotlay olgan odam sifatida Shavkat akani sevaman. Baxtimga bu pinhoniy ishqimni o'zim va Xudoyimdan bo'lak hech kim bilmaydi. Sizni ham bilmayman, tanimayman. Ammo shunday oliy janob, mehribon kishiga umr yo'ldosh bo'lish kabi saodatga musharraf bo'lganingizga hamisha havas qilaman. Baxtingiz butun bo'lsin. Notanish opa.
Tamam. Muallif Ruhshona Farrux. E'tiboringiz uchun rahmat. İbratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. İbratli hikoya kanali. İbratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.